Bugun biz ko'pchilikni xavotirga soladigan muammolardan biri, ya'ni bo'g'imlarning qarsillashi yoki qitirlashi haqida gaplashib o'tamiz. Men 16 yillik tajribaga ega travmatolog ortoped shifokori Turdibek Bobur Saidovichman. Kimdir barmog'ini qirsillatadi, kimdir bo'ynini qirsillatadi, kimdirda o'tirganda, turganda yoki to'satdan harakat qilganda tizzalarda qirsillash eshitiladi. Bu xavotirlimi? Biz shu haqida gaplashamiz. Bo'g'imlarning qirsillashini birinchi sababi bu bo'g'imlardagi gaz pufakchalarining yorilishi. Bu qanday sodir bo'ladi? Biz agar o'tirganimizda yoki o'tirib turganimizda asosan tizzada qarsillash eshitiladi. Bunda asosan biz organizm bo'sh holatda bo'lganda sekin asta yoki tezlikda harakat qilib turib o'tirganimizda tizzada qarsillash eshitiladi. Buni asosiy sababi o'sha organizmdagi kollagen, ya'ni kollagenlardagi gaz pufakchalarining yorilishi. Gaz pufakchalari yorilishib, azotli chiqish natijasida qarsillash eshitiladi. Bo'g'imlarning qirsillashini ikkinchi sababi bu asosan o'sha bo'g'im atrofidagi paylarning sirpanishi natijasida bo'g'imlarda qarsillash eshitiladi. Ko'proq bu sportsmenlarda kuzatiladi. Asosan bo'g'im atrofida o'tayotgan paylarni reski harakat qilganda yoki turganda, o'tirganda, yugurganda qarsillashi kuzatiladi. Bu ham ko'pchilikni xavotirga soladi. Ya'ni o'sha bo'g'im bukilib yoki yozilganda, to'satdan harakat bo'lganda o'sha suyak ustidagi bo'rtmalar bo'ladi. Bo'rtmalardan payni sirg'anib o'tishi natijasida qarsillash kuzatiladi. Bu onda sonda kuzatilishi mumkin, doimiy kuzatilmaydi lekin. Asosiysi ko'pchilik o'zi qo'lini yoki bo'ynini qirsillatib o'tiradi, e'tibor bergansiz. U qirsillatgandan keyin bo'g'im yemirish, ya'ni artrozga olib keladi deb o'ylashadi. Lekin bu ilmiy isbotlanmagan, ya'ni o'sha artrozga olib kelish, ya'ni bo'g'imlarning yemirilib ketishi haligacha o'z isbotini topmagan. Bo'g'imni doimiy qirsillashi qaysi holatlarda xavfli hisoblanadi? Agar sizda bo'g'ingiz o'tirib turganda yoki qirsillatganlaringizda birinchi navbatda og'riq bo'lsa, ya'ni og'riq ham kuchayib boruvchi hamda tez takrorlanadigan bo'lsa, bu birinchi asosiy xavfli omillardan biri hisoblanadi. Ikkinchisi esa bu bo'g'im atrofida qarsillatgan payti yoki yurganingizda qisirlasa, bo'g'im atrofida shish, qizarish yoki og'riqni o'sha qizarish bilan birga kuchayib ketishi kuzatilsa, bu ham xavfli bo'ladi. Uchinchisi asosiy omillardan biri bu bo'g'imlarda harakatlarni cheklanishi. Agar siz o'sha bo'g'im yurganda yoki o'tirganda, turib ketishda birdan bo'g'imlarda qotib qolish bo'lsa, qotib qolgandan keyin birmuncha o'tirgandan keyin yoki yengil harakatdan keyin bo'g'im bo'shashib, qirs etib yana yurib ketishi mumkin. Asosan bu jarohatlar, ya'ni travmadan keyin kuzatilishi mumkin yoki yoshi o'tgan 50 dan oshgan insonlarda kuzatilishi mumkin. Bu asosan o'sha bo'g'imdagi orasidagi tog'aylarni, ya'ni masalan tizza bo'g'im bo'ladigan bo'lsa, menisklarning jarohatida ko'proq kuzatiladi. Keyingi oxirgi belgilarimizdan biri bu jarohatlardan keyin, ya'ni masalan odam ketyapti, yuryapti, yiqilib tushish natijasida o'sha bo'g'imlarda harakat cheklanishi, ya'ni harakat chekkandan keyin qirsillab ketgan ovoz eshitadi. Bu ham bir xavfli omillardan biri hisoblanadi. Xulosa qilib aytganda, oddiy og'riqsiz qarsillash bu fizik hodisa hisoblanadi. Bunga qo'rqmasa ham bo'ladi. Lekin bu qirsillagandan keyin qirsillash kuchayib, juda tez takrorlanib, og'riq bilan, shish bilan kuzatilsa, bunda albatta shifokorga murojaat qilish kerak, kerakli tekshiruvlardan o'tish lozim. Agarda biz yuqorida bergan qisqa ma'lumotimiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosishni unutmang hamda bizga obuna bo'ling.